keling azizlar. Qo'llarimizni duoga ochib, Robbimizga chiroyli duolar qilaylik. Zero ko'pchilikning duosi albatta ijobat bo'ladi inshaalloh. كتاب الله في أفيائه شمس الفلاح منيرة الدنيا تسمو بروحك للثريين. اللهم سندن سرالدين نرسلرنين إن يحشسن دعالرنين إن حيرليسن omadlarning ham eng yaxshisini, amallarning ham eng yaxshisini, savoblarning eng ulug'ini, eng yaxshi hayot va eng xayrli o'limni so'rayman Allohim. Allohim, meni sobit qilgin. Taroziyimni og'ir qilgin. Iymonimni ro'yobga chiqargin. Darajamni baland qilgin Allohim. Allohim, o'qiyotgan namozlarimizni qabul et. Gunohlarimizni kechirgin, xatolarimizni kechirgin Allohim. Parvardigorim, sendan jannatdagi yuqori darajalarni so'rayman. Sendan yaxshiliklarning boshlanishini, xotimasini, to'plamini, avvalini, zohirini, botinini va jannatdan yuksak darajalarni so'rayman Allohim. Allohim, sendan o'zing bergan narsalarning yaxshiligini, bajargan narsalarning yaxshiligini, amalga oshirgan narsalarning yaxshiligini, yashirin va oshkora narsalarning yaxshiligini so'rayman Allohim va jannatdagi oliy darajalarni so'rayman. Allohim, sendan zikrimni ko'tarishingni, gunohlarimdan o'tishingni, qalbimni poklashingni, farjimni pok saqlashingni, ko'nglimni ravshan qilishingni, gunohlarimni kechirishingni va jannatdan oliy darajalarni so'rayman Allohim. Ey Allohim, nafsimda, eshitishimda, ko'rishimda, ruhimda, xulq-atvorimda, yaratilishimda, oilamda, o'limimda, amallarimda barakat ato etgin Allohim. Allohim, yaxshi ishlarimni qabul et va jannatdan yuksak darajalarni nasib qilgin Allohim. Parvardigorim, bizlarni qalbimizga biz bilgan gunohlarni ajratib turadigan o'zingdan qo'rquv bergin va bizlarga to'atingdan nasib berginki, u bilan jannatingga erishaylik Allohim. Allohim, bizga shunday bir e'tiqod berginki, u bilan bizga dunyo musibatlarini yengil qilgin. Allohim, hayot ekanmiz, bizlarni o'z quloqlarimiz, ko'zlarimiz va kuch-quvvatimizdan foydalantirgin va ularni bizga merosxo'r qilgin. Qasoslarimizni bizga zulm qilganlarga qarshi qilgin. Bizning ustimizga kelganlardan bizni g'olib qilgin Allohim. Allohim, dinimizda bizni musibatlantirib qo'ymagin. Eng katta g'amimiz dunyo g'ami bo'lib qolmasin Allohim. Allohim, ilmimizni chegaralab qo'ymagin va bizga rahm qilmaydigan odamni ustimizdan rahbar qilib qo'ymagin Allohim. Ya Arhamar Rahimin. Amin.